Ushbu videoda ko'rib turgan do'stlarimizni nomidan payg'ambarimiz alayhissalomga salom aytaman. Videoda oxirigacha ko'rib turinglar. Aynan sizlarning nomlaringdan kirib salom aytib chiqaman. السلام عليكم يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله يا رسول الله. Ushbu salomlarni ushbu videoni ko'rib turgan barcha do'stlarimiz nomidan qabul qiling. Barcha yurtdoshlarimiz, O'zbekistonimiz ahli mo'min musulmonlari, kela olmayotgan do'stlarimiz nomidan qabul qiling ya Rasululloh. Qiyomat kunida shafoatingizga dohil qiling. Barcha shu videoni ko'rib turgan do'stlarimiz sizni yaxshi ko'rishadi. Sizga salomlar yetkazishimizni vazifa qilishgan ya Rasululloh, qabul qiling. Assalomu alayka ya Rasululloh. Assalomu alayka ya Rasululloh. Assalomu alayka ya Abu Bakr Siddiq. Assalomu alaykum ya Umar al-Faruq. Azizlar, sizlar nomlaringdan payg'ambarimiz alayhissalomga salomlar yetkazdim, muborak bo'lsin. Do'stlar, videoga bee'tibor bo'lmanglar, eng yaqinlaringga jo'natinglar. Qancha ko'p odamlar ko'rsa, albatta salomdan nasibasi bo'ladi inshaalloh. Yaqinlarga jo'natib, izohlarga salovat yozib, layklaringni ayamasdan, jo'natish tugmasini ham ayamasdan jo'natinglar. Sababi men oldin hech qachon bu gapni aytmagandim, chunki buni qancha ko'p yurtdoshlarimiz ko'rsa, ularning nomidan ham albatta salovat va salomlar keladi.